Assalomu alaykum, hurmatli tinglovchilar. Bugun O'zbekiston Respublikasi Oliy ta'lim vazirligi Jizzax Politexnika instituti, elektromexanika va radioelektronika fakulteti, elektroenergetika kafedrasi, elektromashinalar fanidan dars olib boramiz. Ushbu darsni olib boruvchi o'qituvchi Abror Sadullayev. Bugungi mavzuyimiz transformatorlar, ularning turlari, tuzilishi va ishlash prinsipi. Mavzuning rejasi, transformatorlarning turlari va ularning energetika tizimida tutgan o'rni. Ikkinchi rejamiz transformatorlarning tuzilishi va uning tarkibiy qismlari. Hamda uchinchi rejamiz transformatorning ishlash prinsipi. Bugungi mavzuyimizdagi tayanch iboralar: transformator, magnit o'zak, chulg'amlar, magnit maydoni, elektr yurituvchi kuch. Mavzuning bayoniga keladigan bo'lsak, elektr energiyasining chastotasini o'zgartirmasdan uning kuchlanishini va tokini bir qiymatdan ikkinchi qiymatga o'zgartiruvchi statik elektromagnit apparatga transformator deyiladi. Transformatorlar har xo'jaligida hamda energetika tizimida juda katta o'rin tutadi. Demak, transformatorlar energetika tizimida elektr stansiyalardan iste'molchilarga elektr energiyani uzatishdagi energiya isroflari liniya simlardan o'tadigan tok kuchiga bog'liq bo'ladi. Elektr stansiyalardagi sinxron generatorlar kuchlanishlarining kattaligi 24 kilovoltgacha ishlab chiqariladi va bu kuchlanish uzoq masofada joylashgan iste'molchilarga elektr energiya tejamli uzatish uchun ancha kamlik qiladi. Elektr energiyaning ma'lum quvvatini iste'molchilarga uzatishda transformatorlar yordamida kuchlanish u qanchaga oshirilsa, tok kuchi shuncha marta kamayadi. Bunda ikkita amaliy natijalarga erishiladi. Birinchisi, liniya uchun ko'ndalang kesim yuzasi nisbatan kichik bo'lgan sim tanlanib, liniyaning qurishida rangli metallar tejaladi. Hamda ikkinchisi, liniyadagi quvvat isroflari kamayishi tufayli iste'molchilarga yetkazilib beriladigan aktiv quvvat oshadi. Bu esa energetika tizimida energiya samaradorligini oshirishga xizmat qiladi. Demak, transformatorlarning turlariga keladigan bo'lsak, transformatorlar asosan 3ta turga bo'lish mumkin. Bularni kuch transformatorlari, ikkinchisi o'lchov transformatorlari hamda maxsus transformatorlarga bo'lamiz. Demak, kuch transformatorlari elektr tarmoqlarida iste'molchilarga energiyani yetkazib berishda xizmat qiladigan, o'zidan katta miqdordagi energiyani o'tkazishga xizmat qiluvchi transformatorlarga aytiladi. Kuch transformatorlari kuchlanishni ko'taruvchi, ya'ni transformatsiya koeffitsiyenti birdan kichik bo'lgan transformatorlar hamda iste'molchiga yaqinlashgan sayin energiyani, demak, foydalanishga xavfsiz bo'lishi uchun kuchlanishning miqdorini kamaytiruvchi, ya'ni kuchlanishni pasaytiruvchi transformatsiya koeffitsiyenti birdan katta bo'lgan transformatorlarga aytiladi. Xo'p, o'lchov transformatorlarga keladigan bo'lsak, odatda energetika tizimida kuchlanish hamda toklarni o'lchashda biz albatta voltmetr va ampermetrlardan foydalanamiz. Lekin kuchlanishning miqdori oshgan sari ularni voltmetr bilan yoki tokning miqdori oshgan sari ampermetr bilan o'lchashning imkoni bo'lmay qoladi. Mana bunday holatlarda o'lchov transformatorlari bizga yordam beradi. Bunda kuchlanish transformatori kuchlanishni koeffitsient o'zining transformatsiya koeffitsienti miqdorida kamaytirib beradi va kuchlanish transformatorining ikkilamchi chulg'amiga voltmetr yordami ulanib o'lchanadi. Xo'p, demak, tok transformatorlari ham xuddi shunday tarzda ishlaydi. Bu yerda tok transformatori tarmoqqa ketma-ket ulanadi va undagi ikkilamchi chulg'amdagi tok o'lchanib, birlamchi chulg'amdagi tok aniqlab topiladi. Maxsus transformatorlarga keladigan bo'lsak, maxsus transformatorlari foydalanish joyiga qarab juda ko'p maxsus transformatorlar mavjud. Bulardan biz ikkitasini keltirib o'tayapmiz. Payvandlash transformatorlari. Demak, payvandlash transformatori kuchlanishni kam miqdorda, ya'ni uning salt ishlash kuchlanishi 36 voltdan 60 voltgacha bo'lgan transformatorlarni tashkil etadi. Salt ishlash kuchlanishi odatda bu asosan qisqa tutashuv rejimiga yaqin bo'lgan rejimda ishlaydi hamda
metallarni bir-biriga payvandlashda xizmat, payvandlash uchun xizmat qiladi. Keyingisi portlashdan himoyalangan transformatorlar. Bu albatta xalq xo'jaligida, ximiya texnologiya sohalarida ishlatiladigan transformatorlar, ya'ni xavfli joylarda portlashdan himoyalangan transformatorlardan foydalanamiz. Transformatorlarni turlariga qarab bo'ladigan bo'lsak, juda ko'p transformatorlarni aytish mumkin. Biz hozir mavzudan tashqariga chiqmagan holda keyingi mavzularda har biri alohida mavzu bo'lib kiradi. O'shanda biz to'liq to'xtalib o'tamiz. Xo'p, demak, transformatorlarning tuzilishi, uning tarkibiy qismlari. Transformator asosan ikkita qismdan iborat bo'ladi. Birinchisi magnit o'zak, ikkinchisi chulg'amlar. Xo'p, mana endi e'tibor bering. Magnit o'zakning turlari. Magnit o'zaklar odatda 0,135 mm'dan 0,5 mm'gacha bo'lgan qalinlikdagi elektromagnit po'lat tunkalardan, ya'ni po'lat listlardan yig'iladi. Mana bu yerda bir fazali transformatorning magnit o'zaklari keltirilgan. E'tibor beradigan bo'lsangiz, mana bu yerda, xo'p, faz chulg'am o'rnatiladi. Undagi magnit oqimi teng ikki tomonga bo'linib aylanadi. Mana bu yerda esa bir tomonlama chulg'am joylashtiriladigan holat ko'rsatilgan. Bu yerda esa aylana doiraviy chulg'am magnit o'zak joylashtirilgan va hokazo bu yerdagi ham turlari mavjud. Demak, bu narsa odatda bu bir fazali transformatorlarning magnit o'zaklaridan uch fazali transformatorlarni yig'ish amalga oshirilgan dastlab bu yerda mana e'tibor beradigan bo'lsangiz, mana bu chizmamizda 3 ta bir fazali transformatordan bitta 3 fazali magnit sistemani hosil qilingan. Buni mana bu yerda magnit oqimlarining yo'nalishlari keltirib turibdi. Demak, 3 ta magnit bir fazali transformatorning magnit oqimlarini bitta joyga yiqqanda keyingi rasm hosil bo'layapti. Mana o'rtadagi nima olib tashlanayapti, neytral magnit oqimi va bu nima holatga keltirilyapti? Bitta xo'p 3 fazali magnit o'zakka keltirilyapti. Bitta 3 fazali magnit ploskiy deyiladi, magnit o'zakka keltiriladi. Ana endi transformatorlarning magnit o'zaklari mana shu 3 fazali, e'tibor bering, magnit o'zaklarda chulg'amlarning joylashish sxemasi keltirilgan va bu yerda mana faza A, faza B, faza C bo'lishi mumkin. Bu yotiq holatdagisi va mana bunisi uchburchak holatda joylashtirilgan holati keltirilgan. Ana endi transformatorning ikkinchi asosiy qismlaridan biri bu chulg'amlar hisoblanadi. Chulg'amlarning turlari juda ko'p. Chulg'amlarning oddiy ko'rinishini biz keltirib o'tamiz. Odatda transformatorning birlamchi chulg'ami, ya'ni kuchlanish beriladigan chulg'ami tashqi qismda joylashadi va kuchlanish olinadigan qismi ichki qismda joylashadi. Demak, bu yerda kuchlanish pasaytiruvchi transformatorning, ya'ni kuchlanishni pasaytiruvchi transformatorning chulg'amlari keltirilgan. Bu chulg'amimiz birlamchi chulg'am deyiladi va uning ustidan yig'iladigan mana bu chulg'amimiz ikkilamchi chulg'am deyiladi. Ana endi transformatorning chulg'amlari quyidagicha ko'rinishda bo'lishi mumkin. Mana bu ko'rinishdagi transformatorning chulg'amlari silindr shaklidagi chulg'amlar deyiladi. Bu xo'p, demak, to'g'ri to'rt burchak shaklidagi simlardan tayyorlanadi bu chulg'amlar. Xo'p, mana bu yerda esa uddi o'shaning yuqori kuchlanish chulg'ami, o'sha birlamchi chulg'amning ustiga kiydiriladigan holati bu yumaloq shaklidagi simdan tayyorlanadi. Keyingi transformatorning chulg'amlari esa mana bu vint shaklida o'ralayapti. Bular orasida albatta katta quvvatli transformatorlardan foydalaniladi bu chulg'amlar. Bu chulg'amlarning e'tibor beradigan bo'lsangiz, mana bu har bitta o'ram orasiga maxsus izolyatsiya, ya'ni sovutish kanallari o'rnatilyapti. Demak, mana bu yerda ham xuddi o'shanday, bu yerda ham demak sovutish sistemasi bilan o'rnatib berilyapti. Bitta narsaga e'tibor berish kerakki, qanchalik biz transformatorning quvvatini oshirib borgan sarimiz chulg'amlardan o'tadigan toklar ortib boradi va natijada chulg'amlarni tayyorlash texnologiyasi murakkablashib boraveradi. Odatda transformatorlar ishlatilish nimasiga qarab quruq hamda moyli bo'lishi mumkin.
quruq bizning O'zbekiston sharoitida quruq transformatorlar kamdan kam ishlab chiqariladi. Asosan moy bilan sovutiladigan transformatorlar ishlab chiqariladi. Xo'p, demak, transformatorning ishlash prinsipiga keladigan bo'lsak, transformator odatda elektromagnit induksiya qonuniga binoan ishlaydi. Bunda mana bu birlamchi chulg'amga elektromagnit induksiya qonuniga binoan kuchlanish berganimizda, bu yerda elektromagnit induksiya qonuniga binoan, xo'p, magnit oqimi hosil bo'ladi va magnit oqimi hosil bo'lib, magnit oqim kuch chiziqlari mana bunday holatda kesib o'tib, ikkilamchi chulg'amda ham demak magnit oqimlarini hosil qiladi va ikkala chulg'amda ham elektromagnit induksiya qonuniga binoan elektr yurituvchi kuchlar hosil bo'ladi. Ana endi bu ishlash prinsipini tushuntiradigan bo'lsak, elektromagnit induksiya hodisasi transformator nazariyasining asosini tashkil qiladi. Asosini tashkil qiladi. Bu esa ikki xil ko'rinishda bo'lishi mumkin. Bu narsani Faraday tarifi bo'yicha vaqt bo'yicha o'zgarmas bo'lgan magnit maydon kuch chiziqlarini biror tezlik bilan kesib o'tayotgan o'tkazgichda hosil bo'lgan elektr yurituvchi kuchning qiymati magnit induksiyasiga, o'tkazgich uzunligi L ga va uning harakat tezligi V ga to'g'ri mutanosib bo'ladi. Ya'ni Y barobar B ko'paytirilgan L ko'paytirilgan V, ya'ni ushbu ko'rinishdagi formulamiz. Maxwell tarifi bo'yicha esa magnit oqimi bilan ilashgan berk o'tkazgichdagi elektr yurituvchi kuchning qiymati magnit oqimi o'zgarish tezligining kattaligiga teng. Ya'ni Y barobar minus DF taqsim DT. Ya'ni vaqt bo'yicha magnit oqimining o'zgarishi elektr yurituvchi kuchni beradi. Bu yerdagi minus ishora esa elektr yurituvchi kuch asosiy magnit oqimiga teskari yo'nalishda ekanligidan dalolat beradi. Transformatorlar faqat o'zgaruvchan tok zanjirlarida ishlay oladi. Chunki o'zgarmas tokda esa vaqt bo'yicha magnit oqimining o'zgarishi 0 ga teng. Ya'ni u yerda chastota degan tushuncha yo'q. 0 ga teng bo'lganligi uchun chulg'amlarda elektr yurituvchi kuch vujudga kelmaydi. Demak, qisqacha bugungi mavzumiz ushbudan iborat. Demak, nazorat savollariga keladigan bo'lsak, transformator deb nimaga aytiladi? Transformator magnit o'zagining qanday turlarini bilasiz? Transformator energetika tizimida qanday ahamiyatga ega? Va oxirgi savolimiz, transformatorning ishlash prinsipini aytib bering.